bu Kong Thong qishlog'i. Hindistonning Meghalaya viloyatida joylashgan. Uni Ohanglar qishlog'i deb ham ataydilar. Bu qishloqda har safar chaqaloq tug'ilganida onasi unga atab musiqa yaratadi va ushbu ohang bolaning kimligiga aylanadi. Bunday musiqalar Jungrivai Love Bay deb nomlangan. Buni Bari Hunglang qizalog'iga atab yaratgan. Bu ohanglar yurakdan chiqadi. Bolalaringizga bo'lgan sevgingizdan yaraladi. Ohanglar vositasida so'zlashuv odati ham avloddan avlodga o'tib keladi. Ammo bu an'ana yana qanchalar uzoqqa boradi, hech kim bilmaydi. Jingirvay lobini momolarimiz yaratishgan. Biz ushbu mahalliy an'anani madaniyatimiz bir qismi o'laroq asrab kelmoqdamiz. Jingirvay Love Bay ularning yagona ismi emas. Tashqi dunyo uchun odamlarning rasmiy ismi sharflari bor. Qishloqliklar ushbu an'ana bilan shu qadar faxrlanishadiki, qayerga borsalar o'z ohanglarini o'zlari bilan tashiydilar. Shillongda o'qishda paytim ham do'stlarim meni o'z ohangim bilan chaqiradilar. Rasmiy ismi sharifini aytsalar, bu yana qancha kishining ismi bo'lib chiqadi. O'zimning musiqam bilan chaqirishsa, ular meni istashayotganlarini bilaman va bundan faxrlanaman. Ammo qishloq oqsoqollari o'zgarishlari davri kelgani va bu odat asta-sekin yo'qolib ketishidan qo'rqadilar. Bugun hayot tarzimiz o'zgarmoqda. O'tgan zamonlarda bir-birimizga ohanglarimiz orqali murojaat qilar edik. Hozir qo'l telefonlari chiqib, kamdan-kam odam musiqadan foydalanadi. Ayniqsa kattalar. Xullas, Kong Thong aholisi uchun Jingirvai Love Bay faqat musiqa emas, hayot tarzi hamdir.